to'kilgan soch tolalarining o'rniga yangi soch tolalarini o'stirish kuchiga ega bo'lgan ajoyib aralashma haqida eshitganmisiz? Eshitmagan bo'lsangiz, bu sirli retsept bilan biz sizni tanishtirib o'tamiz. Sochlarni bu usulda qayta o'stirish aslida trixologlar tomonidan tavsiya qilingan bo'lib, juda ajoyib ta'sir kuchiga ega aralashma hisoblanadi. Shunday ekan bu retseptdan foydalansangiz, qisqa muddat ichida to'kilgan soch tolalari o'rniga yangi sog'lom soch tolalari o'sib chiqib, sochlaringiz mustahkam va qalin bo'lishiga erishasiz. Eng muhimi, bu aralashmani tayyorlash arzon va juda qulay hisoblanadi. Buni tayyorlash uchun 2 osh qoshiq shampun konditsioner yoki balzam olasiz. Bu balzamga B guruh vitaminlardan aralashtirasiz. Ya'ni B1 tiamin 1 ml, B2 riboflavin 1 ml, nikotin kislota 1 ml, piridoksin B6 1 ml, B12 sianokobalamin 1 ml va aloe sharbatidan 1 ml olasiz. Balzamga bu vitaminlarni va aloe sharbatini qo'shib bo'lganingizdan keyin vilka bilan hammasini yaxshilab aralashtirasiz. Qarabsizki, aralashma ham tayyor. Sochlaringizni oldin shampun bilan yaxshilab yuvib olasiz va keyin tayyor aralashmani sochlaringizga yaxshilab surtasiz. 15 daqiqadan keyin sochlaringizni iliq suvda yuvib tashlaysiz. Eslatma o'rnida shuni ayta olamizki, sochlarimizning to'kilishi alopetsiya, ya'ni kal bo'lish asosan vitaminlar yetishmasligidan kelib chiqadi. Bu guruh vitaminlari esa aynan sochlarni o'stirish, mustahkam qilish, jilovdor va oqargan soch tolalarining asl holatiga qaytarish kuchiga ega vitaminlar hisoblanadi. Ma'lumotlarimiz sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa like, ma'qul bo'lmagan bo'lsa dislike tugmasini bosib qo'yishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.